İzleyiş Küldür programımız naydı yuqur keyfiyatı davamlaşadıdı. Endi alaydı bir numurumuz var, alaydı bir artistlerimiz var. Muşu Küldür programımız yolga qoyulgandan bu yıl izcil biz teklif qılıvatqan hem muş ihra aldıdaki barlıq körümellerinin naydı körüş arzusu var. Alaydı tekliflik mehminimizni bu san programımızga teklif qıldık. Olar bolsa Qashqar viloyatlik Naqshusul teatr ömekinin ataqlıq küldürgü çolpalları. El söygen, elini söygen Tonji avlod ayol küldürgü çolpallarımızdan Tursungul ve Mihrigul hadimizni sahneye teklif qilamiz. Marhamat. Salam ekran oldidagi tomoshabin ko'rinmanlar. Salam ekran oldidagi hurmatli ustozlar, kasbdoshlar, sizlarga oliy ehtirom. Voy, navatdek sözleringlar meni hayajonga soldijimi Tursungul? Bugun mushu o'ltirayotgan ustozlarga, karxonchilarga shundoq bir nomerni o'rlab bergim kelyapti. Men dab baqayqini ideyamda o'tamdi qandaq? Çatak yok. Bular izlanib, mushunda karxona qurish jarayonida nurg'un kasblarni tanlab beqib, o'ziga maskagidek ishlarni qilib, bugünkidek taraqqiyot babida sahnaga chiqib o'ltiribdi. Shundoqqa bir Şununla tushla keldigan kesib tanlash degan nomerni o'rlab bersak qanda? Voy, nimdiga yaxshi, nimdiga aqlli. Unda o'z boshlab ketdimi? Xush kelibsizlar, hurmatli apandilar, xonim, qizlar. Do'st yarallar, og'ini birodarlar, ilpak cho'pqatlar. Xudo basa kishi o'g'li kelin aqachi go'zal xonimlar. Voy, Tursungulmisizlar? Voy, Mergulmisizlar? Shu adash qandaq uruq tuqqan? Allah'ina. Xizmat, turmush. Salomat, balomat. Bo'lab ketibdi xuddi karamat. O'zingizmi vahshiy dahshat qalqas. Voy, adash, ko'rinmaysizlar. Ko'rindimmi mana? Voy, ko'rindinglar. Ne ko'rib, nima ish qilib yurdinglar deb so'rayaptim. Voy, nima ish qilaman adash? Bekar bizlab, kasb tanlab, bozor arlab, mush beshimni qatirib, xiyolimni chopirib, judam yoki sizlarga o'xshash hukumatning timir daftoriga mukkida o'tib, oy toshni kutib o'tirgan bizga nisbatan matgani qanday? Voy, nima deydigansizlar? Sunaychidan yelkidida arbekashdan tirt degandek adash maoshga pokkida ko'sib o'lqashqi kadrlik degan Asan deb. Adas, hozir har qanday kasbning o'ziga tushliq mas'uliyati, texnikalik talabi bo'ladi. Xuddi qo'rg'ondikilarning sirti chiqis keldi, sertikilarning ishiga kirgis kelgandek, beshingligi kelsa ondan biletdinglar. Voy adash, xotirjam bo'linglar, oldimga kelsinchi, undaq ishlarni chang chiqarib dud keltiribdim. Ko'rimizmi? To'g'richi holvachi bo'lsa ko'zni chapaq besibdi degandek shulab qilarmikan? Qanday kasblarni tanlag'inglar? Meningcha uzundan bir o'ylab, xiyol qilib tushib kelayotgan bir ish bo'pti. Nima tushigan? Hayajon ilkida, lekin me'morlarning ustozining oldida deyishga sal xijillanib qoldim. Uning ustiga men bek nefisdim, xijilchan, kam quvvat. Voy, rahat, men adashning yüzüde izaning balları ömüler jüremde. Davringlar namus qilmay, me'morlar bilan birlikda bir anglab baqayli. Mening qaranglar. Oshi bir boshliq o'g'im bo'pti. Boshliq? Musul lemlem sapa, hurmat salam sahat, nimdigar rahat. Yaxshi o'ylabsizlar, aqlingni alamat. Hozir har qaysi sahnada ayol karxonchilar ajoyib qaziliblar qolmasdan erlarni hayron qoldirmoqda. Qani hisob, hozirdan boshlab boshliq bo'lib ketdinglar. Emis ben işkişip ketdim. Bo'ldi, qo'zg'almanglar. Ishlarni ratlik o'rinlarda jim o'tiringlar. Har boshliq, nimadan bexabarga deb o'ltirdiganda. Chatak. Voy, nimadan to'lib vaqiraysiz? Bu qandaq joy? Bu muhim joy. Hey, boshliq. Daryoga tarixda kelmagan kelkun kelib, domuz rahat odamlarni yiqitib, yurt makonini yiqitib, butun xalq ammasi davrab keldi. Sizlar darhol kelkun optiga bir bu ishga qo'mondonlik qilsin deydi. Bu ishning mas'uliyati surish qildigan, agar mas'ul ko'rilsa, mundalab qanday qilamiz? Asta, darhol istirxonga yashirib xabar beringlar. Xabar qildik boshliq. Nurg'un xalq ammasi istirxonga qatnashgan. Qatnashganlar xo'p paynatgan men qaytay. Voy, chatak. Voy, siz nimacha cho'li chaqiraysiz? Bir yeringizni birni qisib oldimmi? Nima qilib boshliq hisobni o'zini tutyapsizlar. Nurg'un bir qism sapasiz, axloqsiz bir qism kishilar hukumat darvozasining ishxonaning oldiga kelib yotdi. Nima ish qilgan o'zi to'pida yetib? Voy, nima ish qilibdi? Adab katta dadimiz, hech aqmida azimiz, so'sin vaqtida so'mmasi mishat esqalasini selibni yatimiz deydi. Unda qo'sa darhol arziyat idorasi xabar beringlar. Shundoq, shular bitirib qilsin, men xabar qilay. Bo'ldi. Xo'sh xabar boshla, xo'sh xabar. Endi nima xo'sh xabar ekan bu? Bugun sizlar ikki yig'inga qatnashib kelganmi?
yig'inga. Ay, nima to'g'riliq? Birisi qurilmani takshash to'g'risida, yana birisi pilalliq to'g'risida deydi. Voy, nima deyman yig'inda? Ya, doklad berib bakmasam bu yaqinda. Hey! Tayyorlab qo'ydi xotirjam bo'lsa boshliq, tayyorlab qo'ydi katib, o'qib ketillar shu. Mana qo'ng'iroqdagi ovozlar bilan bir o'qislar. Ha, mana. Meyadan boshlaylar. Hurmatli yo'ldoshlar. Men bugun pilalliq tug'ut to'g'risida doklad beraman. Chava. Biz so'qim qurilmani cho'ng tanglab, cho'ng charichiqni ching tutib, naslni yaxshilab, ko'p tug'dirib, ko'p til ilib, yo'qog'ining eshigini, do'lanning qo'yini, yakanning bachqisini, ya'ni kaptirini, qog'iliqning kekini, yarlik inaklarni yaxshi nasllantirib, boshliq almishib ketdi. Ay, yanchiqlardagini o'qitli bola bilan qala, inak bilan pinak minalam almishib ketdi. Bachaqliklar mamlakan voy bo'ldi bas. Bu boshliqlik nimunda tas. Asan emas, hozirgi rahbarlar boshliqlar xalqning o'tida kuyib, suyda ekvatgan jafoliq ishlayotdi. Bo'ldi adash. Bu xiyolingizdan ketinglar. Eng yaxshisi men bu kichik bolalarni tarbiyalaydigan. Ha. Sabi bolalarni tarbiyalaydigan bir o'qituvchi bo'lib baqsam bo'ladi. Musu efendi xonimlar degan olaydi kishilar bu. Ajoyib. Aşı chiroyli yasinib qonchaqdek aşı. Minib. Sinibga kiriblar. Bu kichik bolalar qarab kitob o'qib bersa, shaqab tushmay qardaskini bo'yab bersa, yonida bu kichik bolalarni o'g'irga bermasa, voy nim degan asan, ha? Biri maoshi eng avval keladi ekan. Yana biri o'sha kichik chiroyli bolalarning nurini tatib, piqtib qiyramaydi. Shu bana adamning qo'riqdirib ishib qasish kep emas. Eng yaxshisi men o'qituvchilik qilay. Kim o'ltirsa? Xonim, hozir men dars o'tib sinf müdiri bo'lasiz. Kunda 5 soat dars o'tasiz. Topshiriqlarni to'liq tekshirasiz. Bolalarning kelishiga to'liq kapolatlik qilasiz. Tanlash imtihoni qatnashsiz. Bo'lmasa maoshingizni tutamiz. Ertasidan chiqolmasangiz xizmatdan qoldirilasiz. Voy shoja. Bu o'qituvchilikni adamni beka bakan xizmatdan qoldirdigan ish bormi? Shunda. Maktabdimi? Savol xonim. Adagina shish qilmay. Xonim, shili odam maymundan paydo bo'lgan deylar. Nimasiga bog'chadagi maymunlar odam bo'lmaydi? Shilning dadalarimi maymunmi? Men nima desam shuni bil. Men bilaman bu kitob yo'q savolni amda buni men. Bilmaysiz balla u savolni. Hozirgi o'quvchilarning talabi intayin yuqori, ularni qoyil qilish uchun atrofli bilim saviya bo'lmasa bo'lmaydi. Bo'ldi dash, mening ishim aldirash desal adamni men eng yaxshisi bo'ldi ishingiz to'la aldirash olib ketmasin. Meningcha, mushu o'ltag'in xalqlarni davolaydigan doktor siz radiyalar xislatli odamlar ekan bu. Osh holatni kiyib, bo'yniga beshiga oppoq posmini taqab, bo'yniga tingshig'ini esib qilib kasalni qishib kiriblar, manda kasal ko'rdik. Aka, sil kasalda chutamlar, manda kirsa, acha silmanda kirsa, bilib kiringlar. Hay, o'chamni xana, men maskani tuq. Men tekshirtimi men. Navaqmiyada to'g'li mo'godak. Ay, adik adamni manda chisli deb. Kiringlar. Ayollar bilimi shuma? Shu. Nega chiqib nega yotma? Ishdan yotmayli, o'rtursiz. Ha, ma'qul. Yaxshi xonim kim bu? Men qarang. Bo'ldi, o'tiring. Ko'zingizni ichingga oldi bilan. Shumang. Ja. Ig'zingizni ichingga. Tilingizni chiqaring. Voy, ja, bo'ldi. Qanda tomon nadi sizning tomon, ha? Odamlar tomonni bilmaydi, yabgani silab yuradigan. Shukma nima bu aja? Shukma emas, men semizman. Xapma, bo'ldi, xapma. Voy, tutdim bo'lmay. To'xta. Tomon. Voy. Mana. Kasal tepildi. Diagnoz ezildi. Voy, nima tez? Voy, sutib shiylayla. Wang tebe. Qarang. Gap qilmay turing. Ma'qul. Men sizni so'rab baqay. Siz oqshom nimaga? Nima xafalaysiz? xafa bo'ldim shu oqshom men bo'ldi, xafasan oqshom begiringsiz. Men bo'ldi, xafa. Men qarang. Bu sizning tomiringiz gildan qildi-ku. Sizning umumiy badanni yalqaplabdi, jigarni may qaplabdi, qonni loy qaplabdi. Yana tixi
Esta ma bu yanınki 6-7 de zıngsın. Ma belninki 14-15 cücem pentuçu. Ne biçim? Ma da turuna pil paçak. Ne biçim? Vay, adam bilmegen bir keselin taptı ya. Kapıma, toxtan. Makaran. Ben sizge resipi zipireyim. Makul. Kalı goşuyu sokak. Ha. Eçki goşuyu kokak. Ha. Büyük sepkul bu bimarını koy goşu bile umdan bak. Mecazınızı tan şeydi somiyetin kılan keşi. Bu doğru resiplan yazgan. Tosungul doktor degen bana meşu. Kessiniz balı da koyçu. Ma doktorluk asanken. Tomağını Tusungul doktor. 15. karvatki bimar nefesin kaptı. Ne bulaptı, ne yaptı? Vay 15. karvatki bimar nefesin kaptı. Cincik böyle yaptı bana. Esta, oy beni. Oy boş vakıran beni anlamadı dep koyan. Oy seni davalaştı bir hastalık kıldı dep erzeydik yaptı. Esta, ma çataklı kömem dıkan. O dilim. Oy tusungunuza taşla. Oy, ne boldunuz? Oy bir maşın adam egil katlaş hadis kuşkap yatı da ayada bezdim şey vaktidir esnendik sakılıp kaptı. Oy, onda kısa, oy, tokmak, pelçipsek, takmak, aşarlam, Kesisi varsın. kesip olmaz. Kesip olmaydı. Hakiki doktorlar, mana muşundak muhit aslında insanperverlik rolünü cari kıldır, keselgi şifa ölümge sebep buldu. Tügüdü mü ya, menin işim aldı. Taptım, izdap taptım. Baktın ne taptım? Nimini taptın la? Men en yaxşı bol pul tapıdığan işini kılay. Ya bir sodiga, ya bir direktör, ya bir löben bulup bakay. Löben emes, loben bunda, hocayın. Loben. Ondak olsa aldı bilen paykatsız. Oy, bunu et degende pul gitem daha. Desmi olmuşu bombaydı. Şükür özgülerde, çoğun şehirlerde dükkan açımız. Ha. Gündüzüm alsatsız, akşam madbaksız, 6 ayda bir kilisiz, uğur yalgını o söyleysiz, bulan çok uçursunuz beni, ölüsüz şu. Maça taklı kömeğim. Asan sodiga oldu. Oy, bu sodiga direktör löben degenlerini ben dığa. Kılıp ayıpılan çıkıp, kılıp poyuzga çıkıp, ayatның pezini kanıqı teksirip, Şanghayga 15 mingni, Gangjuga 20 mingni, almaslarni uyaqqa, Singapurga 1 milyon 800 ming deb göşaydığa oqşay desem, bu nima degen tas, soğaqda pişip, ısıqda şimşip, canlı alqınıq apqa, pul tapıdğa işke emasma, boptu. Oy, çöp yok, çoylu yok. Oy, emde düşünümse sizgimi orun yok oldu, çıkıp bazadın. Tüküdüm adas, menin işim bek aldıraştı, meni xınlaştı mağla. Men oylap baksam, Ablası. şu bütün dünyada yanılan birli asını, yanılan şu kadırlık gen. Elikki goңliyen. Goңliye emes, goңviyen. Goңliyen. Bu kadir degenli acayip salapetlik adam eken. Şimkesini kiyip, glasik degenli poçet takıp, tarak mınıp, işxana kirip, oturup, gizit okup, paranglaşkaş, tot okup, tamak çekip, gazır çıkıp bäse, yanıdığı diyanlarını tık tak kıp koysa, vay nim degen asan, aşını kılay. Goli! Ha!你把这些文件全部翻出来，电脑打出来，发给有关部门，晚上加班，表下班，一年下乡，开追马乡，有不然的下岗。Ne bağlı? Oy, burukdek onda asa işler kalmaptı. Maşak dep bana kıtkı Şunda kammede baranı yoğan kahve yok, kallı yoğan bilim yok, davuz yoğan bizna yok dep, kosuğunu umaşsın tayin yok, kesip tallap ketken anda. Sen muşundak jüriyi verdiğin bolsan, sen kesip demez, kesip seni tallaydı. Oy, toğru ettin adaş. Onda kosçu, men oldu bilen. Özümge layık keladigan kasb türlerinden birini egellep, raqabetni putirab turalaydigan, yeni asrning tanlashiga bardashbagidek bir kasb egellep baqsam bo'g'idek. Endi aqlinglar tapdinglar. Hurmatli aziz mehmonlar, ijtimoiy turmushda har qanday odam o'zi muvaffaqiyat qozongan kasb turlaridan aylanmaydi. Mayli dehqon, chorvachi, askar, Mayli kadr, hunarmand, savdogar, doktor, artist, o'qituvchi, yoki ishchi, kasb, mulozimatchi bo'lsin. hammasi o'z kasbini so'ygandilar, jamiyat uchun o'rtaq hissini qo'shalaydi. Shundoq, kasb demak raqobat demakdir. Raqobat demak muvaffaqiyat demakdir. Raqobat ichida tavraydi inson, tadbirlik boskim qiladi javlab. Raqobat bir beyga, bir po'lat algak, dam bilan samanni ariydi asan. Iqbol baxti o'ng bo'lur el ishqida kuygandan, turmushi o'targuldek o'z kasbini so'ygandan. Mehmonlarga rahmat. Rahmat. Hoş geldinler. Rahmat. Hoş geldinler. Güzel adillerim. Salam, ustozlar. Yaxshi baholar, fikrlarni berishinglarni mehriga o'tirsin günabda chin qalbimizni umid qilamiz. Rahmet eden umutlarınlarını izcil yaxşı görümüz. Hem kötü ustazımı, karxançılarımızmı, ekran aldıkki körürmələrimizmi muşu vaxtdan muşu programmalarını görüp man qoxşaş hayacanlandıyız. Səni bək yaxşı görümüz.
Küldür programması arqılıq sizlər bilan didarlaşıb, müşraq yüzlərni paranlaşqanlığımızdan bizim üçüncü xoş bulduk. Həmmimiz hər kəsibdə özümüzdənki işlərində aldıraş болып ketdik. Sizlər mu tüvəllədə düşüb, isim numurlarını göstəribsizlər. Öz kəsbinlərdə şundaq bir özünlərinin burcunu ada qıb kevatsizlər. Sizlərni görüb mən üçüncü xoş buldum. Rast degəndək sizlər ekran arqılıq nurg'unlagan tomoshabinlarimizning qalbida cho'nqur o'rnagan, shu ayol san'atkorlarchiligi mustaq küldürgə cho'lpanlari bo'lyapsizlar. Shunchalik yaxshi bo'ldi. Rahmat sizlarga. Rahmat. Sizlarniki shu dastlabki mezgillarda shu so'z o'yinda ta'siringlarmi yaxshi bo'lgan-ku hozirga qadar. Abdulaziz To'xtovlar, Abdurish To'xta Akiflarningmi bir qaror birga chiqqan sizlar sahnaga. To'g'ri. Hammanglarning ta'sir doiringlar favqulodda yaxshi bo'lgan. Bugun men ham shu küldür sahnasida sizlarni ko'rib, bayatın Abdullah ikimizmi deyishdik. Xo'sh bo'ldik. Rahmat. Hammamizning fikrimiz o'xshash. Mehrigul, Tursungul. Sizlarning shu küldürgilaringlarni yaxshi ko'ramiz qaranglar. Shu sahna orqali sizlarning san'at nomerlaringlarni bizniki tomoshabinlarimizga yetkazganimiz bizning qalbimiz ham sizlarning qalbinglar. Yana bundan keyin davomli sizlarni bundan katta nomerlaringlar bilan ko'rib turska keng tomoshabinlar deb boshda umid qilamiz qaranglar. Rahmat. Küldür sahnasiga kelib, mush numar o'rinlayotgan aktyorlarga sahna qizg'inligini mana mush ustozlardan o'rgansa bo'ladi. O'tdek bir qizg'inlik bilan o'rinlaydi burundan tortib. Bak jonliq, so'zlari shunchalik ravon, uning ustiga intayin shu kitobig'imi, asargimi ishlaydi. Qofiya, mazmun, buning ichidagi udarning ichida mang'ida bu asar. Shuning o'tirliqda bir udar u bu sababdan buzilib ketib qolsa, bu realistik chiqadigan asar. Buning qiyinlik darajasi intayin yuqori. Shuningga voy yuqoridagi ustozlar degandek, bundan keyin texmi nodir nomerlarni ekib, küldürni tanqizlayli. Sizlarni kutamiz mishada. Rahmat sizlarga. Rahmat. Mehrigilada, Tursungilada, albatta programmamizni qo'llagan korxonchilarimizning yurak so'zlari va programmamizning tajdorligini olgan izlash abditalning ko'ngil so'zini anglab boqaylik. Hoş geldinler əzilərimiz, sizlərni görüb nəhayət xoş bulduq. Kiçikimizin sizlərinin küldürk etodlarını görüb çoğ bolğan. Bugün naq meydanda sizlər səhnəyə texin bir özün qoşdunlar. Sizlərə şirketimizin Abdullah Abdurim Ustaz obraz vəkillərindəki izləş məhsullatlarından izləş abditali, izləş kirgizgüç, izləş tərcümani qatarlıq məhsullatlarımızın bir yıllık ali əzalığını soğuk qılımız. Ondan başqa az bolsunmu şirketimizin namından sizlərə birdən altın üzük soğuk qılınır. Rahmat. Obraz vekili olan tuştuq yap qılcıma. Abaydan Abdullah Abdurim Ustaz obraz vekili bo'lgan degan bo'lsa, mukofotlama cho'ng chiqqan ekan. Yaxshi. Programmamizning alayda talab qilgan cho'ng ustam shirkatining ko'ngil so'zini anglab boqaylik. Yaxshimizlar? Yaxshi. Kichigimizni ko'rib cho'ng bo'lgan, qasan yumurlar bugun yaxshi o'ynab badanglar aytibdi. Bizmi xo'sh bo'ldik. Bizniki shu Shinjang cho'ng ustam yemak-ichmak shirkati ishlab chiqargan, shu bir urish dali mahsulotlardan har bir sonlarga birdan sog'imiz va qabul qilsanglar. Rahmat. Programmamizni alayda qo'llagan Al-Xumar shirkatining ko'ngil so'zini anglab boqaylik. Xush kelibsizlar, xush bo'ldik. Bizning bu shirkatimizningki sizlarga bo'lgan ko'ngli bor. Bizning shu Al-Xumar shirkatimiz o'zi tadqiq ishlab chiqargan bir yurish, chach yuvish, chach asrash, chach uzuqlash, eningdan boshqa ayollar teri asrash buyumlari hamda shu chachga aloqador yana bir yangidan qilgan bir shokoladli mahsulotlarimiz bor. Shularni hammasidan bir 2 yurishdan sovg'at qilib olsam. Rahmat. Güzellik senda Efrana. Yaxshimsizlar? Yaxshimsizlar? Shunda chiroyli turibsizlar. Burun ekran oldida shunda yosh tetik turgan qat'iy o'zgarmayapsizlar. Shu bitim yillar sizlarni faqat unutibli ketibdi. Teximim shunda yosh, go'zal turishinglarni chin ko'nglimda umid qilaman. Teninglarning salomat bo'lishini, xizmat, kasblarda utuq natijalar bo'lishini chin ko'nglimda umid qilaman. Bizning Efrana gramlarimiz sizlarga teximi go'zallik ato qilg'isi bir yurishdan rahat baxsh terasrash yurishligidan andiki rangli kirim buyumimizning hozir eng moda bo'layotgan 18 xil rang oshiq
qapoq suriqni, keyin o Shurong Sayxong, Gagwang degandek bir yurishlarimizdan, bizning Memo yüz chaplaq, lav suruq qatorliq mahsulotlarimizdan ishiltib, atrofinglarga, diklarga yorg'inni tashviq qilib qo'ysanglar. Rahmat. Rahmat. Ina qayla. Tursungilarda, Mehrgilada xush keldinglar. Shunday yaxshi itotlarni akapsizlar, bizmi burundan ko'rib kelayotgan yaxshi ko'ribmiz itotlaringlarni. Biznikimi Inoq oila shirkatimizning Inoq oila markasidagi yurishlik mahsulotlarimiz bor. Buningda badam tamlik, yong'oq tamlik, uzum tamlik so'qmoqlarimiz bor, qanatlarimiz bor, shikarlarimiz bor. Shu esil mashliqlarimiz bor, gulqand, pinni deb. Shulardan 2 yurishdan so'g'at qilsam, ham shundaqla bizniki Inoq oila markasidagi mahsulotlarni ishlatib, oilanglarning taxim inoqlikqa, baxtga to'lishini uchun ko'nglimda umid qilaman. Inoqlik sizlarga yor bo'lsin. Hamda shundaqla sizlarga shirkat nomidan oltin uzukdan birdan 2ni sovg'a qilay. Rahmat sizlarga. Inoq oilaga manta oldu. Vaqitim oltin uzuk. Ya, xili eg'ir ketadigan bo'lgan. Aş modu ba. Aş modu emas. Keyingida oltin halqı tayyorlash turasizlar. Özlük degandan çok qaranglar. Undan narsa. Ya bo'libmi oltin bo'lsa, bu yaxshi oltin. Kumushga qaraganda oltin yaxshi. Oshtama. Oshtama jamalarda. Ular ikkisi bildiki oltin yo'q, oltin. Ya kumushdan oltin qimmat tursa, shuni bilmamsizlar? Men ustiga seriqroq keldi. Seriqroq rangim o'xshamaydi. Rangim o'xshamaydi. Oltin degan qimmat o'xshashqa zardabga o'xshaydi. Ilim yaxshi amin yo'qka bo'lmagan bo'lsa. Amin bo'lgan. Menni o'rinda Inoq oila o'tirib qoldi. Çindil şirketi. Yaxshimsizlar, güzel xonimlar? Yaxshimsizlar? Jafo chekdinglar? Oltin bermadi turib olammi? Voy, ishni qanday qilamiz? Yasinjon, sen oltin bermading. Voy, bagi qo'ying. Hay, oltin ber. Bagi qo'ying, Ha, bo'lib. Bunda chidamisiz qanday bo'ldi? Men sog'lomlik beraman, sog'lomlik. Sağlamlık altınğı Sog'lom tegişsiz bo'lmasa daha oltin aka. hech qilolmaydi. Sog'lom bo'lsa oltinni sog'lol demasmi? Ya bo'lmasa Çindil yel ko'ydirish kapsuli deganni anglab naziriz gap qilsam, sizniki gap qilib qo'yishim hayajonlanib ketdim. Yel kapsuli debman adash, badanda Çindilni yangi deb meni. Voy, oltin yaxshi. Onun ustiga bu Çindilni men uzun muddat Madaş deb qo'ygan meni yeginimni ko'rgan dedi. Rost uzun Ayda muddat desa yegan. gap chiqdi. Deysizlar. Ma Yasinjonnimi ko'ga adamningmi yelib uyab ketdi hozir. Qarasam o'zimni yel ko'ydirish kapsuli qilib. Ko'p tarafdan ko'yab chiqyapti. Yasin Jakan bek o'ylashdi. Nim berdigan bo'ldingiz aka. Hayajonda bir gap qilaman men anglab anikiz. Burun degan doringizni davomliq yeymanmi yo to'xtamammi shunday. Yeptur, bektur, ahvolingni debtur. Çindil bilan do'st bo'lib, sog'lom kulib yashab tur. Oxirida oltinimizni sepdi. Amal qilamanlar. Amal yo'q. Xonimga Çindil Altın üzükning o'rniga boshqa narsa almashtiribsizlarmi? Bilyapmi? Go'harmi? Bebaho narsadan birini. Halqidanglar, halqi uzuksizlar. Hech qanday ismini deyishga biz ojizlikchilik qilamiz. Ya Hali bo'lmasa o'zi baho berdi. Bilyot desam qo'rqib ketami? Bebaho deganidan gap tugidi. naq pul bo'lsa apto deb qo'ya. Bu ikki xonimga shirkatimizniki eng isil oltin qumi tegishkili bo'lmagadek mahsulotimizdan Çindil yel ko'ydirish kapsuli. Aynan. Yuqori kalsiy tableti, mush yurak mingini quvvatlaydigan, sog'lom qiladigan qalb guhuri ichimlikimizni sovg'at qilay qabul qilinglar. Rahmat. Ajoyib zo'r oltin boyliqqa erishgan bak bo'ldi. Yeşil yaprak. Xush kelibsizlar. Sizlarni hurmatlaymiz, sizlarni sahnalarda davomli sig'inamiz, ko'rishni xohlaymiz. Örümçi Yeşil Yaprak Soğutçak şirketimiz Yeşil Yaprak markasındaki yenidən bazara salınğan Yeşil Yaprak sulu etken çaydan işkilanlarga bir yürüşten işkiriş soğat qılımız. Qabul qılsanglar, rahmatli. Selamat bulunlar. Asqarjan efendim. Yaxşımsızlar. Sizlar görüp şundaq başqacha bir islah keldik. Baya qanda bir islat keldim deganda xuddi bir yilqi
ekran tonuydigan televizorda bir rangsiz kino ko'rayotgandek bir hissiyat keldi. Bolaligimiz yoki burunqi bir aslimlarga olib tashladi. Endi sizlarga o'xshash shunday birinchi avlod barliq shunday cho'lponlarimiz bizga nisbatan ilib aytganda bir yodgor yoki bizga nisbatan bir suyumlik bir boyliq. Shunga shikoyatimizga nisbatan bizningki shu e'tibor guruhi tarmoqida 100 yosh sog'lomlik turi bor. Her bir aylanga 5000 yuanlikdan shu iste'mol kartasini o'zinglar xohlagancha mahsulotlarni ilib olsanglar bo'ldi. Sizlarning yani davomli 100 yoshga o'lishinglarni sizlarga o'xshash shunday tövbekor ustozlarniki 100 yoshga o'lishini chempionligimizni umid qilamiz. 两位顾丽老师好，因为我自己也特别喜欢听相声，所以我就觉得怎么说呢？就是说女的相声演员是真的不容易，所以在这边特别佩服你们，是真的。就是谢谢带来这么好的表演。谢谢。然后我们这边呢是为2位老师准备了特别丰厚的礼物啊，我们准备送那个 Autobox 全套汽车美容用品的券，价值500元，然后每人1张。然后呢，我们想请2位孤立老师做我们女性司机板块这块的代言人，不知道有没有这个荣幸。然后第3呢，就是2位老师回卡时的机票由我们全承担。非常感谢。Obraz vekili buluşuq təklif qildi. O rəsmiyyətlərini ili biz üstünlərdə durub bir ötüb etəmizdə.非常感谢，谢谢。Şikayada mədimizdənki bir kiçikimizdən tatib biraz anlap kelyatqan sizlar yakanlik mi? Yakanlik olmay. Yani nasos yurdiganqa to'g'rilaversa. Nasos anmaymiz juma. Nasos anmaymiz. Evden nasos anmaymiz. Biz yel urdigan narsa ishlatmaymiz. Yo'q, boshqa-chu. Bizga yel bergilik. Yelni köydürmüzde var yaşlıdan bilen. Allah gelmez Allah bir sana gel. Yel köydürmüzde bu yak yeli verip tuttu. Yel vermeydi. Burun kaldı özgermegandek lan. Bizler çoğalap ketipdik. Bular şüphe to'g'andek turdi. Bularga aql iqtidorlik, yo'l xotirlash, har qanday mashina bekitkili bo'lgan, old tarafni ishini 24 soat ola oladigan, ham old tarafni nima ola oladigan yangi tipdagi bir nima deymiz? Xotirlash uskunasidandiq. Ashunda birimizni ikkilarga birini sovg'a qilay. Bo'ldi. Siz sovg'a qilib aytdingiz ya. Rahmat. Nas yo'qmi? Agar nas kerak bo'lib qolsa, bizningmi yakanda shirkatimiz bor. Yangi ochilgan mashin bozorining ichida olim savdo masalalik shirkati bor. Shirkatga borsangiz bo'ldi. Men bugun naqlab beray. Sizning meningizni bugun. Nasdimmi birini berib qo'y. Ikkilar ishkini. Yaxshimisizlar? Yaxshimisizlar aka? Nimalardan bu itutunlardan aytib hozirlandik. Biz Karvan Mablag' shirkati nomidan Mo'ligirin Abdullar bilan sizlarning mashinalaringizni asrash mulozimati so'qsak. Bizning Shinjongda hamma yer do'konlar bor emasmi? Yakandan bor, yakanda 7 dak do'kon bor. Shu do'konlarni qaysi? Hozir Qashqardajimi? Qashqarda bo'lsa Qashqarda do'kon bor. Qashqardagi shu Do'stlik Abdul klubi deb shu yerdan ta'minlab olsanglar bo'ldi. Rahmat. Sen ham shirkati. Yaxshimiz. Shunda xushqo'y, shunda chiroyli, go'zal turibsizlar. Bu yerga shunda xushalliklarni akvatdingiz. Hammamiz pek kuldik. Ikkiinglarga ko'pdan ko'p rahmat. Sanam maqsadlarini balkim ishlatib boqqan bo'lishinglar mumkin. Sanamning chash bo'yoqlari, chash sopulari, o'simli yerlik maqsadlarimiz bor. Hamda bir yurish, so'g'at qilay. Ham bizning Qashqardami vakolatchimiz bor. Bundan keyin chash sopun, chash bo'yoqni men ta'minlay. Sanamning maqsadlarini ishlatib, o'zinglar taximmi sanamdek go'zal bo'lib, yaxshi ko'rib ishlatishingizni umid qilaman. Aqchani o'xshab qaqildim men. Çimellerin içinde nazık çimen var ey madasinem rastım etkin cananay gülünü kimdiz de bunu aqcandek ulab qaldı. Ya shunda chiroyli turibsizlar. Shunda naqshni aytbagingiz rahmat. Sizlarga birdan abayınızı ustozdan bekdidi. Altın alıqqa men birdan so'g'at qilaman. Yasinca işimiz sel pişman kıldık. Bakaya küçük kaptı.
Nazife. Mehrgülede. Maqsol altın kaçı birime de. Altın legen. Çok olsun meyli. Naq maydonga Nazifeniki rishta yurishlik uchun qachalarımızdan olib keldik. Aşağıdan bir yürüyüş soğuk qilsak, Qashqa do'kondan, Qashqa shu Zagarchilik ko'chasi Mayitkan yangi joylashgan Noveshida aytgan. Shu yerdagi Nazifa maxsus etish do'kondan bizning lintilik gezakdanimiz yangidan bozor sotilgan. Shuningdan har birdan bir yurish, ham u ep yurish kisal qolaysiz hamda yeyish kisal cho'ngroq hajm. Agar bu yerdan nim qiladigan ish bo'lib qolsa, biz o'rlashtirib qilib bersak bo'ldi. Rahmat singlim. Rahmat. Qo'shnur shirkati. Sizlar, men kichigimdan sizlarga itoldiringlarni ko'rib cho'ng bo'lgan. Tininglar salomat bo'lsin, umringlar texim uzun bo'lsin. Rahmat. Men oilanglarniki teximi pokiz bo'lishi, bundan keyingi turmushinglarning go'zal bo'lishi uchun tanlıq san'atkor Mehmetcan Ursaitning obraz vakillikidagi qo'shtir yuyish buyumlaridan qoch yuyish suyuqligi, kir yuyish parachki, kir yuyish suyuqligi qatorliq mahsulotlardan bir yuyish sovg'a qilsam va sizlarningki aldirash xizmatlaringizga texmi qulaylik yaratish uchun Shinjon qo'shtir yemaklik taraqqiyotchilik shirkati ishlab chiqargan kesme çöplerden, kordak çöp, menper çöp, kuşkaç teli çöp, uygur çöplerden bir yürüyüşten soğuksam. Yaktırıp istimal kılışanlarını ümit kılımız. Rahmet sizlarga, alamki rahmet. Moşu kültür programmasını vücut keldigen, moşunda esil sanatkarlar, karxanchilarniki ümidini yada qo'yma, buningdan bag'andan keyin biz buningdanmi yaxshi mazmunliq, yaxshi numurlarni ijod qilib, xalqqa yoqadigan, o'zimizga yoqadigan shu numurlarni ijod qilishga tayyorlik qilyapmiz. Bo'lsa, shu kültür programmasi Mehrguldan To'singulning o'ylig'ida oxirga chiqib bo'lguncha uzun muddat shu programmani qo'llaymiz deydigan o'zimizdagi umidimiz bor. Yaxshi tirishib buningdan keyin shu kültür programmasi xalqqa texmi jonliq bir kültür programmasi qilib xalqqa namoyon qilishinglarni ustozlarning bizni qattiq qo'llashini umid qilamiz. Rahmat, dadlarim, rahmat. Mumkin bo'lsa, yana programmamiz orqali mush sahnada sizlarni ko'rsak. Salomat bo'linglar, rahmat sizlarga. Rahmat, sizlar bilan xo'shlaylik. Xo'sh. Şadlık sahnesi, mehr muhabbet sahnesi, xushallik sahnesi bo'lgan izlash kuldir programmamizning bu soni müşahada axirlashdi. Kelar san programmamizga ko'rishaylik. Xayr xo'sh.